Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun ismaloqli va kartoshkali taom tayyorlaymiz. Biz uchun kerakli bo'lgan masalliqlar videoning tagida va ekranda yozib boriladi. Idishimizga 2 ta tuxumni chaqib olamiz, yarim stakan kefir yoki suzma qatiq, o'simlik yog'i, ta'mga qarab murch, tuz va paprika qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin taxminan 3 yoki 4 qoshiq un solamiz. Va 1 pachka razrixlitilni solib, yana bir marta aralashtirib, bir chetga olib qo'yamiz. Aralashmamiz ham tayyor bo'ldi. Quyuqligi taxminan shunaqa bo'lishi kerak. Endi bir chetga olib qo'yamiz. Biz uchun yana qirg'ichdan chiqarilgan pishloq kerak bo'ladi. 3 dona kartoshka va ko'katlar. Men ko'k piyoz bilan ismaloq ishlatdim. Ko'katlarimizni katta-katta qilib to'rg'ab olamiz. Kartoshkamizni qirg'ichdan chiqarib, hammasini solamiz. Va ketidan pishlog'imizni yarmini solish kerak bo'ladi. Aralashmamizni hammasini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Massamiz ham tayyor bo'ldi. Endi yog'langan qolipimizga solib, bir teng qilib yoyib chiqamiz. Ustidan salpal bostirib olish kerak bo'ladi. Va ketidan pishloqimizni bir teng qilib sepib chiqamiz. Xohishga qarab quritilgan bolgarskini, shirini yoki achchig'ini sepib chiqamiz. Endi duxovkada 180-170 darajada pishirib olamiz. Taxminan 30-40 minutda pishib chiqadi. Mazasi ham juda mazali bo'lib chiqadi. Tavsiya qilaman pishirib ko'rishingizni. Mazasi baliqning mazasiga o'xshab ketadi. Marhamat, siz ham pishirib ko'ring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.